kitobni royallib tom bepul elektron kutubxonasidan yuklab olganingiz uchun tashakkur hittips royallib tom muallifning barcha kitoblari hittipis royallib tom odhor putin vladimir hitm xuddi shu kitob boshqa formatlarda hittips royallib tom bog putin vladimir prezidenti samomraznom hitm o'qishdan zavqlaning aforizmlar to'plami prezident turli masalalarda bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqiz yil rossiya samolyotlari chechenistonda faqat terrorchilar bazalariga zarba bergan va shunday qiladi va bu terrorchilar qayerda bo'lishidan qat'i nazar davom etadi biz terrorchilarni hamma joyda aeroportda aeroportda taqib qilamiz xullas meni kechirasiz biz ularni hojatxonada tutamiz biz ularni hojatxonada xollaymiz oxirida hammasi savol nihoyat yopildi 1999 yil 24 sentyabrda ostonadagi matbuot anjumanida ikki ming kimdir hokimiyatga ki yopishib olishi va undan o'z maqsadlari uchun foydalanishi mumkinligini istisno qilish kerak hech bir klan birorta ham oligarx mintaqaviy va federal hokimiyatga yaqin bo'lmasligi kerak ular hokimiyatdan bir xil masofada bo'lishi kerak saylov shtabining jamoatchilik qabulxonasida ishonchli vakillar bilan uchrashuvda ikki ming yil yigirma sakkiz fevral agar tashqi ishlar vaziri oz xizmat vazifalari doirasidan tashqarida xorijiy davlatlar vakillari bilan aloqada bo'lganligi aniqlansa u holda unga jinoyat qonunchiligiga muvofiq muayyan tartib qo'llaniladi davlat dumasi majlisining ochiq qismining ikki yil on apreldagi stenogrammasidan agar Masxadov bularning barchasini qilmoqchi bo'lsa-yu, 1. terrorizmga qarshi kurash va hokazo putin masxadovdan yozma xabar oldi unda u kremldan muzokaralar o'tkazishni so'radi putin vergullarni ajratib bu xat va javobini qaytarib yubordi shundan so'ng muzokaralar o'tkazish boyicha takliflar kelib tushmadi ayf dan iqtibos no aprel 17-20 oh oh vertikal mutlaq emas s kiriyenkoning volga federal okrugining vakolatli vakili sifatida taqdimotida iyun 2-20 oh oh i amerika tashabbusi omlet pishirish uchun uyni yoqish taklifidan boshqa narsa emas belt am Sonntag gazetasiga ge intervyu germaniya noyabr 6 yigirma oh oh terrorchilarni yengishning ozi yetarli emas ularni mafkuraviy qurolsizlantirish kerak ularning e'tiqod uchun kurashuvchi shiorlari ortiga yashirinishlariga yo'l qo'yib bo'lmaydi dushanbedagi 5 shanxay beshligi sammitidagi nutqi 2000 yil 5 iyul vazirlarning bolalari nafaqasiz bankirlarning xotinlari esa ishsizlik nafaqasiz ishlasa bo'ladi rossiya federatsiyasi prezidentining ikki yil 8 iyuldagi federal majlisga murojaati. vakolatli vakillar tishlab qandaydir bezori bo'lib qolishadi deb o'ylamayman bu Bo sodir bo'lmaydi v putinning Izvestiya gazetasiga bergan intervyusi on tort butun oh ah yetti ikki mingda chop etilgan rossiya qush kabi ikki qanotiga suyansa yaxshi uchadi 2 yevropa va osiyo ikki ming yil o'n to'rt iyulda nijniy tagilda ural federal okrugini rivojlantirish boyicha yigilishdi kozguda ayb yo'q biz o'zimiz bu davlatni siz nazorat qilayotgan siyosiy tuzilmalar orqali shakllantirganmiz ikki ming yil yigirma sakkiz iyulda kremlda yirik biznes vakillari bilan uchrashuvda bizda eski rus kulgisi bor aybdorlarni qidirish ikki ming yil o'n sakkiz avgustda yaltada mdh davlatlari rahbarlarining norasmiy uchrashuvida ular qandaydir sarmoya topish yoki guruh manfaatlarini hal qilish uchun hatto qo'polroq aytsam qandaydir siyosiy giloflarni ko'paytirishga harakat qilmoqdalar uzoq vaqt davomida armiya flot va davlatning qulashiga hissa qo'shgan odamlar dengizchilar himoyachilarining eng oldingi saflarida bo'lgan deganlar ulardan ba'zilari hatto million yig'ishdi. dunyodan ipta yalang'och koylak fransiya va ispaniyaning orta er dengizi sohilidagi villalarni sotishsa yaxshi bo'lardi shundan keyingina ular nima uchun bu ko'chmas mulk soxta nomlar va yuridik firmalar ostida ro'yxatga olinganligini tushuntirishlari kerak edi va biz ehtimol pul qayerdan kelganini so'raymiz xo'sh xudo ular bilan bo'lsin yigirma butun oq ah, sakkiz ikki yil kursk suv osti kemasi fojiasi munosabati bilan tr bilan suhbat professionallar biznes bilan shug'ullanishlari kerak siyosatchilar esa bu ishlarga aralashmasliklari fojiada o'zlari uchun ochko toplashlari kerak 3. biz kursk suv osti kemasi haqida gapiramiz tin bilan suhbat dekabr 9-20 oh oh xavfsizlik menga emas menga xizmat qiladi tin bilan suhbat dekabr 9-20 oh oh moskva yoki nyu yorkdagi ba'zi er osti kazimatlarida razvedka faoliyati amalga oshirilmaydi tin bilan suhbat dekabr to'qqizinchi 20 oh oh ikkita murosasiz dushman borligini aytmayman bir tomondan davlat ikkinchi tomondan oligarxlar o'ylaymanki davlat qolida faqat bir marta foydalaniladigan klubni ushlab turibdi ammo boshida biz uni shunchaki oldik va bu e'tiborni jalb qilish uchun etarli edi qachonki biz qattiq gazablansak biz hech ikkilanmasdan foydalanamiz siz davlatni shantaj qila olmaysiz agar kerak bo'lsa shantaj vositalarini yo'q qilamiz figaro gazetasiga intervyu yigirma yetti butun bir oh ah, ikki ming biz hammamiz dinozavrlar kabi olib ketamiz novosibirskdagi talabalar bilan suhbat noyabr o'n yettinchi yigirma oh ah, oh ah. bu erda tajribalar bo'lmaydi tajribalar kalamushlarda o'tkazilsin ikki ming yil yigirma noyabrda harbiylar uchun imtiyozlar masalasi munosabati bilan hukumatga murojaat qilgan davlat ramzlari havoga o'xshaydi ular yo'q bo'lganda siz o'zingizni pastroq jamiyatning fuqarosi kabi his qilasiz sankt peterburgga tashrif ikki ming yil yigirma ikki dekabr sovet davrida biz dunyoni shunchalik qo'rqitdikki bu harbiy bloklarning paydo bo'lishiga olib keldi bu yordam berdimi albatta ammo o'n yil oldin negadir biz o'zimizni juda yaxshi ko'rishga qaror qildik go'yo ettita bipot bilan biz esa qoshiq bilan yolg'iz edik ort ritr va nezavisimaya gazeta telekanallariga intervyu ikki ming yil yigirma to'rt dekabr agar inson hamma narsadan qanoatlansa u butunlay ahmoqdir oddiy xotirada sog'lom odam har doim hamma narsani tartibga sola olmaydi ort ritr va независимаяa gazeta telekanallariga intervyu 2000 ming yil yigirma to'rt dekabr agar siz mendan buni chubaysga kora qilish kerakmi deb so'rasangiz sizga ayta olaman yo'q siz buni aqlingiz bilan qilishingiz kerak ort ritr va независимая gazeta telekanallariga intervyu 2000 ming yil yigirma to'rt dekabr ikki yil mark tvenni ifodalash uchun shuni aytishim mumkinki mamlakatimizda erkin matbuotning olimi haqidagi ma'lumotlar juda borttirilgan ikki ming bir yil o'n uch yanvarda rossiya ommaviy axborot vositalari rahbarlari bilan uchrashuvda rossiya nigilizm va ma'naviy qashshoqlik davri bilan abadiy ajralib chiqdi ikki ming bir yil o'n yanvarda kremlda provoslav ruhoniylarni taqdirlash marosimida ikki quduq yonmayon ishlayotgan biri ikkinchisidan uch barobar kam soliq tolayotgan vaziyat kam odamga yoqadi ikki ming bir yil yigirma to'rt yanvarda kremlda biznes elitasi vakillari bilan uchrashuv men eng yomoni jim turish va bir birimizga sokish deb xulosa qilaman ikki ming bir yil o'n bir fevralda latviya prezidenti vayra vike freyberga bilan uchrashuvdan so'ng tartibning halokat ustidan hayotning olim ustidan g'alaba qozonishi uchun bizning armiyamiz mavjud ikki ming bir yil yigirma uch fevralda davlat mukofotlarini topshirish marosimidagi nutqi o'ylaymanki eski qoidalar bilan yashashni va notinch suvlarda baliq ovlashni xohlaydigan odamlar bor internet matbuot anjumani iyul uchinchi yigirma oh bir hech qanday inqiloblar aksil inqiloblar bo'lmaydi rossiya federatsiyasining ikki ming bir yil tort apreldagi federal majlisga murojaatidan men juda yaxshi bilaman hamma narsa aybdor hatto aybdor bo'lmasa ham bu bugungi kunda zalda otirgan har bir kishiga toliq tegishli siz ham aybdorsiz garchi gap nima haqida ekanligini bilmasangiz ham davlat kengashining 2001 yil 29 maydagi yigilishida gubernatorlarga murojaat qarasa o'z qoling bilan bogib oldirarding shekilli tort bu jinoyatchilar haqida edi ammo bu hissiyotlar sud huquq islohotlariga bag'ishlangan anjumanda sentyabr 7 yigirma jazoni ah kuchaytirib davlat shafqatsizlikni yo'qotmaydi balki uni faqat qayta ishlab chiqaradi davlat faqat qodirga tegishli bo'lgan huquqni o'ziga moslashtira olmaydi sud huquq islohotlariga bag'ishlangan anjumanda sentyabr 7 yigirma oh bir yi muxbir nega bir necha kun kutdingiz va bir necha kundan keyin moskvaga keldingiz vladimir putin mening bu muammoni hal qilishimning sifati mening geografik joylashuvimga bog'liq emas edi lekin buni shunday masala sifatida taqdim qilmoqchi bo'lganlar buni muvaffaqiyatli qilishdi tan olaman aytishim kerakki men undan bunday foydalanishni kutmagan edim va tan olishim kerakki bu ma'noda bir qo'llab quvvatlash nuqtai nazaridan bu noto'g'ri hisob lekin men bundan afsuslanmayman chunki men bu haqda o'ylamaganman men birinchi navbatda odamlar bilan ekipaj bilan nima sodir bo'layotgani haqida o'yladim va menimcha bu vaziyatda bu eng muhim narsa emas Bir aksincha agar mening biron bir joyda moskvada Barents dengizida yoki boshqa joyda bo'lishim ekipajni qutqarishga yordam bersa men darhol u yerda bo'lardim va men buni darhol qilardim Corriere della sera gazetasiga intervyu o'n butun oh yetti ikki u 5 gap v a haqida ketayapti milliard dollardan ortiq cho'ntaklariga solib qo'ygan ularni berishni istamaydi balki oz qo'l ostidagi ommaviy axborot vositalaridan davlatni shantaj qilish vositasi sifatida foydalanishga harakat qilmoqda korriere della sera gazetasiga intervyu o'n olti butun oh yetti ikki ming bir men boris abramovichni anchadan beri bilaman u har doim kimnidir tayinlab kimnidir agdarib tashlaydigan charchamas va bezovta odam u ishlasin shu sababli chorak dengizda uxlab qolmasligi uchun ikki ming bir yil o'n sakkiz iyulda kremlda bo'lib o'tgan matbuot anjuman vakolatlarni taqsimlash markaz va hududlar o'rtasida xitoy devori o'rnatish emas vakolatlarni chegaralash bo'yicha komissiyaning ikki ming bir yil o'n sakkiz iyuldagi yigilishi mamlakat siyosiy sahnasida shov shuvni to'xtatish va davlat dumasi deputati mandatini topshirish kerak boris nemstsov chechenistondagi tinchlik tashabbuslari bilan bog'liq kislovodsk sentyabr yettinchi yigirma oh bir kimning huquqlari haqida gapiryapsiz ismlar saylovchilar soni familiyalar chechenistonda Çi inson huquqlari haqidagi savolga javob rossiya yevropa ittifoqi sammiti yakunlari boyicha matbuot anjumani mart 10 yigirma terrorchilar eng qattiq muomalaga loyiq jinoyatchilardir bush bin laden haqida yovuz odam deb gapirganda u o'zini juda aqlli tarzda ifodalaydi menda boshqa tariflar bor lekin men ulardan ommaviy axborot vositalarida foydalana olmayman amerikaning milliy jamoat radiosi radiosiga intervyu 2001 yil 16 noyabr men bushning ranchosida uxlaganimdan unchalik hayajonlanmadim sobiq razvedkachini ichkariga kiritsa nima bo'lishini ozi o'ylab ko'rish kerak edi ammo bushning ozi markaziy razvedka boshqarmasi sobiq rahbarining ogli shunday qilib biz oila davrasida bo'ldik va o'zimizni yaxshi his qildik rossiya telekanallariga intervyu ort rtr yigirma tort butun bir ikki ikki ming bir men barcha itlarni gubernatorga osib qo'yishni adolatsizlik deb bilaman olti v ayakovlev sankt peterburg gubernatori sankt peterburgdagi saroylar boglar butun rus xalqiga tegishli rossiya telekanallariga intervyu ort rtr yigirma to'rt butun bir ikki ikki yil bular aqlli odamlar yetti biz rus generallari haqida gapiryapmiz va hatto boshqa mamlakatlardagi hamkasblardan ham ahmoqroq emaslar polsha gazeta Biborcha bilan suhbat 2002 yil 15 yanvar uylarning portlashlarida halok bo'lgan rus xalqining qoni rangi jihatidan nyu yorkdagi 11 sentabr teraktlari chogida halok bo'lganlarning qonidan farq qilmaydi o'n besh butun oq bir ikki yilda fransiyaga tashrifi chogida endi ma'lum bo'lishicha agar odamda qalpoq va etik bo'lsa u ozini gazak va ichimlik bilan ta'minlashi mumkin 2002 yil 18 fevralda ichki ishlar vaziri b bə grizlov bilan uchrashuvda olim jazosiga kelsak men allaqachon aytganman faqat takrorlashim mumkin men bunga qarshiman qanday bo'lmasin buning oldini olish uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman 2002 yil 13 martda Izvestiya gazetasi xodimlari bilan uchrashuvda noqonuniy yo'l bilan topilgan pulga oz cho'ntagini bosib davlat strategiyasini ozlari xohlagancha ishlab chiqishlariga yo'l qo'ymasligimizga ishonmayman 2002 yil 7 aprelda germaniya va rossiya ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuv stenogrammasi har qanday qurolni shu jumladan ov miltigini ham qo'lida ushlab turgan har qanday odam biladiki uni qo'lingizda va barmoq bilan tetikda ushlab turgandan kora uni oqsiz holda saqlash ancha yaxshi va xavfsizroqdir ikki ming ikki yil yigirma to'rt mayda kremlda aqsh prezidenti bilan qo'shma matbuot anjumani siz chang yutish sudlar boylab yugurish va mablag'larni muzdan tushirish uchun azoblanasiz sakkiz garbiy ofshorlarda toplangan rus pullari haqida savdo sanoat palatasining ikki ming ikki yil o'n to'qqiz iyundagi majlisida davlat har kimning yengidan ushlab bu mablag'lar qayerdan kelganini agar bir paytlar o'zi ham investitsiya uchun normal sharoit yarata olmasa deb so'ramasligi kerak savdo sanoat palatasining ikki ming ikki yil o'n to'qqiz iyundagi majlisida tuxumga kim nima chizishini bilmayman men buni ko'rmaganman ikki ming ikki yil yigirma besh iyunda kremlda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida butun mamlakatni putunlashtirish haqidagi savolga javob toliq bema'nilik va bema'nilik agar kimdir ko'p millatli mamlakatda til o'rganishni taqiqlasa ikki ming ikki yil o'ttiz avgustda butun jahon tatarlar kongressining ii kongressida agar siz haqiqatan ham islomiy radikal bo'lishni va o'zingizni sunnat qilishgacha borishni istasangiz sizni moskvaga taklif qilaman bizda ko'p konfessiyali mamlakat bor bizda bu muammo bo'yicha mutaxassislarimiz bor va men bu operatsiyani sizda boshqa hech narsa osmaydigan tarzda qilishni maslahat beraman 2002 yil 13 noyabrda rossiya yevropa ittifoqi sammitidan so'ng bryusseldagi matbuot anjumanida 2003 yil manik aygoqchi meni ishga aralashadi davlat kengashining tashqi siyosat bo'yicha yig'ilishida 2003 yil 31 yanvar nega biz buni qila olmaymiz to'qqiz yevropa ittifoqidagi kabi chunki kechirasiz biz hamma narsani chaynab siyosatlashtiramiz chit arguments and facts gazetasining iyun ikkinchi yigirma oh uchyi prezident shirak dahshatli odam undan nima so'ramang u hamma narsani biladi franchy uch telekanaliga intervyu sentyabr ikkinchi yigirma oh uchyi odamlar yolg'ondan boshqa hamma narsani kechiradilar rossiya federatsiyasi qonunchilar kengashining yig'ilishida 2003 yil 18 fevral u yerda nima yozishni ham bilmayman shaxsan men o'zim haqimda bunchalik ko'p yoza olmasdim on butun haqidagi kitoblar haqida bolgariya jurnalistlari bilan suhbat yigirma sakkiz oh ah, ikki ikki kimdir otib tashladi kimdir ozgina talon taroj qildi kimdir bu zavq uchun pul to'lash kerak har doim shunday bo'ladi 11 rossiya iroqning qarzlarini uzishi haqidagi savolga javob 2003 yil 11 aprelda sankt peterburgda rossiya fransiya va germaniya rahbarlari ishtirokidagi sammitda ehtimol saddam husayn yashirin bunkerda ommaviy qirg'in qurollari bo'lgan qutida otirib bu iqtisodiyotni portlatish uchun tayyorlanayotgandir 2003 yil 29 aprelda novogaryovoda Ebler bilan muzokaralar natijalariga bag'ishlangan matbuot anjumani men rossiya konstitutsiyasi doirasidan tashqariga chiqa olmayman lekin ba'zida chindan ham xohlayman on ikki davlat rahbari haqiqatan nima qilishni xohlaydi lekin qila olmaydi de, degan savolga javob mening uyim mening shahrim mening mamlakatim mavzusidagi butunrossiya insholar tanlovi ishtirokchilari bilan uchrashuvda iyun beshinchi yigirma oh uch zamonaviy sharoitda mening imidjim va ismim hamma va har kim tomonidan qo'llaniladigan targ'ib qilingan brenddir muvaffaqiyatning kamroq yoki ko'pligi aqlli yoki qopol bu siyosiy madaniyatga bog'liq mening uyim mening shahrim mening mamlakatim mavzusidagi butun rossiya insholar tanlovi ishtirokchilari bilan uchrashuvda iyun beshinchi yigirma oh uch agar miyalar oqsa demak ular allaqachon yaxshi bu shuni anglatadiki ular yuqori sifatli aks holda hech kimga kerak bo'lmaydi va oqmaydi mening uyim mening shahrim mening mamlakatim mavzusidagi butun rossiya insholar tanlovi ishtirokchilari bilan uchrashuvda iyun beshinchi yigirma oh uch biz erlarimizni sotmaymiz va hech qachon savdo qilmaymiz o'n uch kaliningrad viloyatini qarzga sotish to'g'risida ikki ming uch yil o'n bir iyunda o'tgan yilgi aholini ro'yxatga olish ishtirokchilari bilan uchrashuvda xudoga shukur hech qaysi partiyaga kirmayman ikki ming uch yil yigirma iyunda kremlda bo'lib o'tgan matbuot anjuman. ko'proq sorang qancha kerak bo'lsa shuncha beradilar 14 to'rt yayimni o'n yil ichida ikki barobarga oshirish mumkinligi haqidagi savolga javob ikki ming uch yil yigirma iyunda kremlda bo'lib o'tgan matbuot anjuman. oligarx bu ogirlangan pulga ega bo'lgan shaxs bo'lib u davlat va ma'muriyatga maxsus kirish huquqidan foydalanib milliy boylikni ogirlashda davom etadi ikki ming uch yil yigirma iyunda kremlda bo'lib o'tgan matbuot anjuman. eng oddiy narsa shamshirni silkitib boshlarni kesib tashlash va bu fonda ajoyib liderga o'xshab ko'rish ikki ming uch yil yigirma iyunda kremlda bo'lib o'tgan matbuot anjuman. gap kimnidir oldirish ushlash yoki qamoqqa tashlashda emas o'n besh saddam husaynning taqdiri haqida bh intervyusi yigirma ikki butun oh olti ikki ming uch biz oz afzalliklarimizni tushunamiz lekin biz burnimizni burib tabiiy boyliklarimizdan afsuslanmaymiz edinburg kutubxonasidagi chiqish yigirma besh butun oh olti ikki ming uch terrorchilar bilan profilaktika ishlarini olib borishdan foyda yo'q ularni yer tola va gorlardan qazib hozirgacha yashirinib yotgan joyni yoq qilish kerak hukumat a'zolari bilan ikki ming uch yil yetti iyuldagi yigilishda bu mutlaqo bema'nilik bema'nilik yumshoq qaynatilgan etiklar o'n olti yagona iqtisodiy makon to'g'risidagi bitim imzolanishi sirga qaytishni anglatadimi degan savolga javob ikki ming uch yil o'n to'qqiz sentyabrda livadiya saroyidagi matbuot anjumani agar so'z erkinligi ikki uch qop pul monopoliyasida bo'lsa bu matbuot erkinligi emas korporativ manfaatlarni himoya qilishdir ikki ming uch yil yigirma sentyabrda nyu yorkdagi kolumbiya universitetida nutq maxfiy xizmatlar fuqarolik jamiyatiga burnini tiqmasligi kerak ikki ming uch yil yigirma olti sentyabrda nyu yorkdagi kolumbiya universitetida nutq bu biz neft dollarlarning iliq adyolida uxlaymiz degani emas moskvadagi jahon iqtisodiy forumi mart o'ninchi yigirma oh uch har bir odamni rossiya federatsiyasining turli burchaklaridan elchixonaga suhbatga chaqirishning nima keragi bor va xavfsizlik savollariga hech qanday aloqasi bo'lmagan mutlaqo ahmoqona savollarga javob berishga majbur qilish o'n yetti amerika vizalarini berish haqida che new york times gazetasiga bergan intervyusidan ikki ming uch yil olti oktyabr o'n yildan beri bizni tinimsiz aldashdi sobiq ittifoqning qarzlarini tolaganmiz bu bizga nima uchun kerakligi aniq emas va men bunga hech qachon qo'shilmayman lekin sobiq rahbariyat rozi bo'ldi shunday qarorga keldi va biz bu ahmoqona majburiyatlarni bajaramiz va sobiq ittifoqning barcha respublikalari uchun tolaymiz The New york Times gazetasiga intervyu 2003 yil 6 oktyabr bizda bir kechada boyib milliarderga aylangan odamlar toifasi bor davlat ularni milliarder qilib tayinladi u shunchaki davlat mulkining ulkan qismlarini deyarli tekinga tarqatdi The new york Times gazetasiga intervyu 2003 yil 6 oktyabr ba'zilar spirtli ichimliklarni suiste'mol qiladilar boshqalari mahalliy aholi uchun haqoratomuz va haqoratli shiorlar yozadilar boshqalari qurol savdosini boshlaydilar 18 iroqdagi ko'p millatli kuchlar haqida The New york Times gazetasiga intervyu 2003 yil 7 oktyabr aytishim kerakki rossiyaning qonlari tobora kuchayib bormoqda ularni hatto yevropa ittifoqi kabi kuchli hamkorlar ham yechib bolmaydi 19. rossiyaning jistga kirishi to'g'risida yekaterinburgda rossiya germaniya sammiti sentyabr 10 yigirma oh uch biz rossiyaning ekologik muammolar hal qilinadigan pul sigiriga aylanishini xohlamaymiz 20. Kyoto protokoli haqida bangkokdagi apec sammitidagi bayonot 19.1 to'qqiz butun hamma qonun oldida teng bo'lishi kerak kamtarin kotib ham davlat amaldori ham hatto federal hukumatning sobiq vazirining mashhur ishida bo'lgani kabi eng yuqori martaba ham oddiy fuqaro ham oddiy tadbirkor ham va uning shaxsiy yoki korporativ hisoblarida qancha milliard dollar ko'rsatilganidan qat'i nazar yirik biznesmen ikki ming uch yil yigirma yetti oktyabrda hukumat a'zolari bilan bo'lib o'tgan yigilishda men sizdan ushbu hisobdagi barcha spekulyatsiya va isteriyani to'xtatishingizni so'rayman 21 bir yukos haqida hukumat a'zolari bilan ikki ming uch yil yigirma yetti oktyabrdagi yigilishda har bir inson faqat bir joyda ushlanganda emas qonunga doimo rioya qilish kerakligini bir marta tushunishi kerak italiya ommaviy axborot vositalari bilan suhbat aprel o'n birinchi yigirma oh uch rossiyalik harbiylar endi iroqdagi operatsiyada ishtirok etishi haqidagi taklifga javoban ular ahmoqlarni topdilar deyish mumkin rimda s berluskoni bilan muzokaralar yakunlariga bag'ishlangan matbuot anjumani ikki ming uch yil besh noyabr davlat hokimiyatini shantaj qilish umidsiz biznesdir rimdagi rossiya yevropa ittifoqi sammiti yakunlari bo'yicha matbuot anjumani iyun o'n birinchi yigirma uch xususiylashtirish jarayonida milliy mulk ma'lum qismlarga bo'linganda buni amalga oshirganlar o'zaro kelishib ma'lum qoidalar boyicha tushunchalar bo'yicha yashashdi ular qonun bo'yicha yashashni o'rganishlari kerak italiya jurnalistlari bilan suhbat aprel o'n birinchi yigirma oh uch toplangan qobiq va kopikni olib tashlash kerak yigirma ikki tarix darsliklari haqida ikki ming uch yil yigirma yetti noyabrdarsilda tarixchilar bilan uchrashuvda bu korish kerak va aytganlarimga quloq soling davlat kengashi prezidumi va xavfsizlik kengashining 2003 yil 14 noyabrdagi qo'shma majlisida men sizga vazifa qo'yilganligini tushunaman uni ishlab chiqishingiz kerak va men bu savolga javob beraman 23. yukos ishi bilan bog'liq holda rossiyada diktatura rejimining shakllanishi haqida albatta 5-6 yil ichida milliardlab dollar ishlab topganlar darvoqe garbiy yevropaning hech bir davlatida bunday natijaga erishib bo'lmasdi qonuniy yo'l bilan ishlab topgan bo'lishi mumkin ammo milliardlab pul topib milliardlarni tejash uchun onlab yuzlab millionlarni sarflashadi bu pul qanday sarflanayotganini bilamiz qaysi advokatlarga qaysi pir kompaniyalarga qaysi siyosatchilarga bu savollarni berish shu jumladan 2003 yil 10 noyabrda bo'lib o'tgan rossiya yevropa ittifoqi sammitidan keyingi matbuot anjumanida kimki rossiya ruslar uchun desa bilasizmi bu odamlarni tavsiflashga qarshi turish qiyin ular nima deyotganini tushunmaydigan insofsiz odamlar keyin esa ular shunchaki ahmoq yoki provokator chunki rossiya ko'p millatli mamlakat to'gridan to'g'ri liniya dekabr 18 sakkizinchi 2004 yil televizorimizda zoravonlik va jinsiy aloqa deb ataladigan narsa juda ko'p 2004 yil 27 yanvarda shahar ozod qilinganining 60 yilligi munosabati bilan sankt peterburgda faxrilar bilan uchrashuvdi. mashhur italyan filmida shunday ibora bor haqiqiy erkak har doim harakat qilishi kerak haqiqiy ayol esa qarshilik qilishi kerak yigirma tort jurnalistning rossiyada so'z erkinligi bilan bog'liq muammolar bormi va qayerda ular ko'proqmi degan savoliga javob berish poytaxtda yoki hududlarda u ommaviy axborot vositalarini ushbu iboraga muvofiq harakat qilishga taklif qildi yillik katta matbuot anjumani yigirma uch butun bir ikki ikki ming tort rossiyada prezident nafaqat konstitutsiyaning kafolati balki turli partiyalar aro nizolarda hakamlik qiluvchi hamdir prezidentning partiya yetakchisi bo'lish vaqti hali kelgani yo'q yillik katta matbuot anjumani 23.12.2004. 2005 yil avvalo shuni tan olish kerakki sovet ittifoqining parchalanishi asrning eng katta geosiyosiy halokati bo'ldi rus xalqi uchun bu haqiqiy dramaga aylandi 10 millionlab yurtdoshlarimiz va yurtdoshlarimiz rossiya hududidan tashqariga chiqib ketishdi parchalanish epidemiyasi rossiyaning o'ziga ham tarqaldi federal assambleyaga 2005 yil 25 apreldagi xabar sovet ittifoqi parchalanishi paytida yugoslaviya ssenariysi bo'yicha postsovet hududida rivojlanishning oldini olish uchun rossiya federatsiyasi insoniyat tarixida misli korilmagan qurbonliklar qildi oz ota bobolarning 10 minglab kvadrat kilometrlardan voz kechdi yaxshi yoki yomon endi aytmaymiz lekin bu sodir bo'ldi va endi kimdandir 5 kilometr qarzdor ekanligimiz haqidagi har xil bema'ni gaplarni tinglash mutlaqo qabul qilinishi mumkin emas Pskov viloyatining pitalovskiy tumani pitalovskiy tumani emas balki olik eshakdan ularning quloqlaridan komsomolskaya pravda gazetasi tahririyatidagi yig'ilish 2005 yil 23 may striptiz bo'lmaydi savol bekor qilinadi 25-8 yetakchilari o'rtasidagi shaxsiy munosabatlar haqidagi savolga 2005 yil 8 iyulda shotlandiyada bo'lib o'tgan 8 sammitidan keyingi matbuot anjumanida men sud qarorlarini shubha ostiga qo'yishni xohlamayman men hali ham huquqshunosman 2005 yil 8 iyulda shotlandiyada bo'lib o'tgan 8 sammitidan keyingi matbuot anjumanida agar ukraina bizdan gazni isrof qilmasa u bilan hamkorlikni kengaytirishni rejalashtirganmiz 2005 yil 8 iyulda shotlandiyada bo'lib o'tgan 8 sammitidan keyingi matbuot anjumanida antiglobalistlar hamma narsani va hamma joyda bunday auditoriyani qilishlari mumkin 2005 yil 8 iyulda shotlandiyada bo'lib o'tgan 8 sammitidan keyingi matbuot anjumanida ukraina ukrainaning mavhum rahbariyati emas ukraina har qanday holatda ham korporativ yoki shaxsiy manfaatlarni har doim ta'minlaydigan neft va gaz baronlari emas ukraina birinchi navbatda ukrain xalqi bizga qardoshdir va biz rossiya va ukraina o'rtasidagi munosabatlarning umumiyligi haqida o'ylashimiz kerak 2005 yil 31 dekabrda kremlda bo'lib otgan yigilishda aniq javob bo'lmasa bizning taklifimiz rad etilgan deb taxmin qilamiz ikki ming besh yil o'ttiz bir dekabrda kremlda bolib otgan yigilishda ikki ming olti yil har bir inson tushunishi kerakki qonunga rioya qilish uni chetlab otishga urinishdan ko'ra ancha qulayroq va foydaliroqdir ikki ming olti yil o'n to'qqiz yanvarda rossiya federatsiyasi markaziy banki raisi s ignatiyev bilan uchrashuvda ish tashlash va sabotajning qoidalar bo'yicha ishlash deb ataladigan shakli mavjud shu holatni yodda tutishingizni mamlakatimizga juda zarur bo'lgan eng muhim va yirik loyihalarni hal qilishda moslashuvchanlikni namoyon etishingizni so'rayman yigirma to'rt butun oq bir ikki ming olti yil ustluga tijorat dengiz portiga tashrif natijalariga kora mayli mana shu razvedkachilarni jo'natamiz boshqalar keladi balki aqllilarni jo'natar keyin izlab qiynalarmiz biz bu haqda o'ylaymiz ikki ming olti yil yigirma olti yanvarda evrazesning yakuniy matbuot anjumanida agar biz yillar davomida sinot chaynasak unda hech narsa o'zgarmaydi rossiyada yog'ochni qayta ishlashni rag'batlantirish uchun barcha choralarni ko'rish kerak va chet elga yumaloq yogochni haydash kerak emas va keyin ular juda ko'p miqdorda oldinga va orqaga yugurishadi va hech narsa qilinmadi nima uchun bu sodir bo'layotganini tushunaman va tushunasiz bular lobbichilar ular o'z manfaatini oylaydi siz esa xalq manfaatini oylashingiz kerak 1999 yildan beri loyihalar korib chiqilmoqda va la'natli narsa yuz bermayapti men bu suhbatni bilaman va har yili shunday bo'ladi 2006 yil 27 martda hukumat a'zolari bilan bo'lib otgan yigilishda ularning aqsh harbiy byudjeti mutlaq hisobda rossiyanikidan deyarli yigirma besh barabar ko'p bu mudofaa sohasida ularning uyi qal'asi deb ataladi va yaxshi bajarilgan juda qoyil ammo bu siz va men oz uyimizni oz uyimizni qurishimiz kerakligini anglatadi kuchli ishonchli chunki biz dunyoda nima bo'layotganini ko'rib turibmiz lekin biz buni ko'ramiz ortoq bori kimni yeyishni biladi deganlaridek ovqatlanadi va hech kimni tinglamaydi va aftidan u tinglamoqchi emas o'z manfaatlarini ro'yobga chiqarish zarurati haqida gap ketganda inson huquqlari va demokratiya uchun kurashish zarurati haqidagi barcha pafos qayerga yo'qoladi bu yerda ma'lum bo'lishicha hamma narsa mumkin hech qanday cheklovlar yo'q federal majlisga ikki ming olti yil on maydagi xabar agar mening buvim ma'lum bir jins xususiyatlariga ega bo'lsa u bobo bo'lardi siyosat subjunktiv kayfiyatga toqat qilmaydi yigirma olti biz eronga qarshi sanksiyalar ehtimoli haqida gapiramiz katta sakkizlik mamlakatlari yetakchi axborot agentliklari rahbarlari bilan uchrashuvda fevral oltinchi yigirma o oltii matbuot bilan munosabatlarda men butunlay boshqa tashkilotda ishlaganimda qanday hazillashganimizni ayta olaman ularni ko'zdan kechirish uchun yuborishdi va ular tinglashdi xunuk to'g'ridan to'g'ri liniya yigirma besh butun bir oh ikki ming olti zamonaviy dunyoda davlatning kuchi birinchi navbatda iqtisodiy kuch bilan belgilanadi va keyin lotin sifatida ijtimoiy holat ijtimoiy siyosat va mudofaa siyosati agar pul bo'lmasa siz do'konga bormaysiz hech narsa sotib olmaysiz na qurol na raketa na dori demak iqtisodiyot hamma narsaning markazida ikki ming olti yil o'n besh mayda butun rossiya davlat teleradio kompaniyasi xodimlari bilan uchrashuvdi buning evaziga nima olishimizni tushunishimiz kerak agar bolaligimizni eslasak buni tushunish juda oson siz hovliga chiqdingiz qo'lingizda konfet bor ular sizga aytadilar menga konfet bering u terlagan mushtiga qisdi sen menga nimasan biz bilmoqchimiz ular biz uchun nima ikki ming olti yil yigirma sakkiz mayda rossiya yevropa ittifoqi sammiti yakunlari to'g'risida mendan qachon jinsiy aloqa qila boshlaganimni so'rashdi esimda yo'q men buni oxirgi marta qilganimni aniq eslayman men daqiqagacha aniqlay olaman internet konferensiyadan keyin jurnalistlar bilan muloqot rea iyul oltinchi yigirma oh olti jorj bush men dunyoning turli burchaklarida masalan diniy e'tiqod va matbuot erkinligi mavjud iroqdagi kabi institutlarning rivojlanishiga ko'maklashish istagim haqida gapirdim bilaman dunyoda ko'p odamlar rossiya ham xuddi shunday narsani xohlashini aytishgan vladimir putin rostini aytsam biz iroqdagi kabi demokratiyaga ega bo'lishni xohlamaymiz 2006 yil 15 iyulda aqsh prezidenti jorj bush bilan muzokaralardan keyingi matbuot anjumani prezidentingizga salom ayting juda kuchli odam bolib chiqdi o'nta ayol zorlangan men undan hech qachon kutmaganman u barchamizni hayratda qoldirdi hammamiz unga hasad qilamiz isroil prezidenti katsavga qarshi onta zorlashda ayblanib isroil bosh vaziri e olmer bilan uchrashuvda yigirma butun bir -ah mafiya ruscha soz emas ikki ming olti yil yigirma uch oktabrda lahtida finlyandiya bo'lib o'tgan yevropa ittifoqining norasmiy sammitida yevropa ittifoqi uchun eng qiyin muammo yevropada nasroniylikni saqlab qolishdir ikki ming olti yil yigirma uch oktyabrda lahtida finlyandiya bo'lib o'tgan yevropa ittifoqining norasmiy sammitida ikki ming yetti yil rossiyaning anaviy konfessiyalari ham yadro qalqoni ham rus davlatchiligini mustahkamlovchi mamlakatning ichki va tashqi xavfsizligini ta'minlash uchun zarur shart sharoitlarni yaratuvchi tarkibiy qismlardir yomon kayfiyat albatta sodir bo'ladi ammo bu holatlarda men itim koni bilan maslahatlashaman u menga yaxshi maslahat beradi yillik katta matbuot anjumani yanvar 2 yigirma oh yetti lev matveyevich 27, yetti lim zeleniy ilmiy tadqiqot instituti direktori mening iltimosim bilan va xavfsizlik kengashining doimiy a'zolaridagi hamkasblarim uchun yaqinda koinotning paydo bo'lishi muammolari bo'yicha bir qator ma'ruzalar oqib chiqdi sayyoraviy tadqiqotlar quyoshni tadqiq qilish quyosh yer va boshqa sayyoralarning ozaroq ta'siri juda qiziq va foydali lev matveyevich juda ko'p qiziqarli narsalarni aytdi jumladan 7 milliard yildan keyin quyosh o'z faoliyatini to'xtatib qandaydir oq ok mittiga aylanadi bunday istiqbol uzoq bo'lsa-da, juda xafa 2007 yil 29 yi martda kaluga shahridagi koinot bo'yicha davlat kengashi prezidentining yig'ilishida. men sof demokratmanmi ma? albatta men mutlaq va sof demokratman lekin nima bo'lganini bilasizmi hatto ahamiyati yo'q bu haqiqiy fojia men yolg'iz ekanligim uchun dunyoda boshqa hech kim yo'q keling shimoliy amerikada nimalar bo'layotganini ko'ramiz dahshat bir xil qiynoqlar uysizlar guantanamo sud va tergovsiz qamoqqa olish yevropada nima bo'layotganiga qarang namoyishchilarga shafqatsiz munosabatda bo'lish rezina oqlardan foydalanish bir poytaxtdan boshqasiga ko'zdan yosh oqizuvchi gaz tarqatish ko'chalarda namoyishchilarni oldirish men umuman postsovet hududi haqida gapirmayapman ukrainalik yigitlar uchun bitta umid bor edi lekin ular o'zlarni butunlay obro'sizlantirishdi u erda ishlar shunchaki zulmga aylanadi konstitutsiyani barcha qonunlarni va hokazolarni toliq buzish mahatma gandi vafotidan keyin gaplashadigan odam qolmadi sakkizga a'zo mamlakatlar bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistlari bilan suhbat aprel 6 yigirma oh yetti sohilda siz bahorning go'zal kunidan bahramand bo'lishingiz mumkin toklarda esa haqiqiy qish 6-7 hafta oldin u yerda changida uchdim va haqiqiy qor kafolatlanganini bilaman 2007 yil iyul oyida sochining gvatemaladagi rasmiy taqdimotida 2014 yilgi qishki olimpiya o'yinlariga mezbonlik qilish uchun nomzod sifatida sozlagan men moskva hukumati mintaqaviy hokimiyatlar va rossiya federatsiyasi hududidagi federal hokimiyatlar xuddi shvetsariyalik soatlar kabi 2008 ming sakkiz yil mart va may oylari orasida saylovlargacha va saylovdan so'ng darhol to'xtovsiz silliqlashlarini istardim ikki ming yetti yil o'n to'rt iyulda sochidagi valday munozara klubi ishtirokchilari bilan uchrashuvda ular bizning konstitutsiyamizni emas balki miyalarni o'zgartirish kerak buning sababini sizga aytaman chunki ular taklif qilayotgan narsa mustamlakachilik tafakkurining yaqqol qoldiqlaridir 28. litvinenko ishi bo'yicha andrey lugovoyni ekstraditsiya qilish uchun rossiya konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritishni taklif qilgan britaniya hukumati haqida 2007 yil 25 iyulda zavidovoda nashi harakati vakillari bilan uchrashuv turar joy binolarini birinchi navbatda harbiy xizmatchilar uchun turar joy binolarini qurish standartlarini o'zgartirish masalasi ustida ish olib boramiz va biz uzoq sharqdan boshlaymiz men sizning e'tiboringizni shunga qarataman va bu ish tez va rus zobitlariga munosib tarzda amalga oshirilishini istayman toki bizning xalqimiz bu badboy xrushchevlarda yashashni to'xtatadi ikki ming yetti yil yigirma uch noyabrda qurolli kuchlar rahbariyati bilan uchrashuvda ikki ming sakkiz yil baxtli ahmoqlar biz esa ertalabdan kechgacha ishlaymiz timi jurnaliga intervyu o'n to'qqiz prezident saylovida 2 marta menga ovoz bergan fuqarolar oldida uyalmayman shu 8 yil davomida men ertalabdan kechgacha oshxona qulidek haydab yurdim mehnatim natijalaridan mamnunman yillik katta matbuot anjumani 2008 yil 14 fevral boshliqlar kop oxirgi soz davlat rahbariniki bu albatta oson ma'naviy yuk emas bu har qanday davlat rahbariga xoh kichik xoh katta bo'ladi sizningcha bush uchun bu osonmi ma? yillik katta matbuot anjumani 2008 yil 14 fevral menimcha hech bo'lmaganda davlat arbobining boshi bo'lish kerak davlatlararo munosabatlarni o'rnatish uchun esa his tuyg'ularga emas balki o'z davlatlarining tub manfaatlariga amal qilish kerak yigirma butun xillari Clintonning uning ruhi yo'q degan gapiga izoh berish so'roviga javoban yillik katta matbuot anjumani 2008 yil 14 fevral eshiting gul qozondan yer yeb qonga qasam ichishimni xohlaysizmi bu shunchaki ahmoqlik ottiz u hech qanday denominatsiya bo'lmasligiga kafolat beradimi degan savolga javob beradi yillik katta matbuot anjumani 2008 yil 14 fevral men nafaqat yevropaning balki dunyodagi eng boy odamman men his tuyg'ularni yegaman men boyman rossiya xalqi menga ikki marta rossiya kabi buyuk davlat rahbariyatini ishonib topshirgan bu mening fikrimcha eng katta boylik yillik katta matbuot anjumani ikki ming sakkiz yil o'n fevral moliyaviy ahvol haqidagi turli mishmishlarga kelsak men bu mavzu bo'yicha bir nechta qog'oz parchalarini korib chiqdim shunchaki suhbat muhokama qiladigan hech narsa yo'q shunchaki bema'nilik hamma narsa burundan qazilgan va ularning qog'oz parchalariga surtilgan yillik katta matbuot anjumani ikki ming sakkiz yil on tort fevral har bir inson sankt fransisk kabi uning sayti bom bom har kuni hoy kerak va keyin muvaffaqiyat kafolatlanadi yillik katta matbuot anjumani ikki ming sakkiz yil o'n to'rt fevral siz tushunasiz jorj ukraina hatto davlat emas ukraina nima uning hududining bir qismi sharqiy yevropa bo'lib bir qismi va muhim qismi biz tomonidan sovga qilingan putin va jorj bushning rossiya nato kengashining yopiq majlisdagi suhbatidan ikki ming sakkiz yil aprel grippga o'xshagan burni va shahvoniy xayollari bilan birovning hayotiga kirib qolganlarga doim yomon munosabatda bo'lganman 31. bir alina kabayevaga uylanmoqchi bo'lgan mishmishlarga sharh o'n sakkiz butun oh to'rt ikki yil italiyaga tashrifi davomida matbuot anjumani siz bizning tabloid gazetalarimizdan birida gimnastika bo'yicha olimpiya chempioni alina kabayeva tilga olingan va teleboshlovchi yekaterina andreyevani tilga olgan maqolani tilga oldingiz bu turdagi boshqa nashrlarda boshqa go'zal yosh qizlar va ayollar tilga olinadi va men ularning hammasini yoqtiraman desam ajablanarli bo'lmaydi deb o'ylayman va barcha rus ayollari shaxsan men bizning rus ayollarimiz eng iste'dodli va eng go'zal ekanligiga ishonaman ular bilan faqat italiyaliklar raqobatlasha oladi o'n butun oh to'rt ikki yil italiyaga tashrifi davomida matbuot anjumani keling hech bo'lmaganda janubiy osetiyadagi voqealarga guvoh bo'lgan o'n ikki yoshli qiz va uning xolasi bilan suhbat qanday o'tganini eslaylik eng yirik fox news kanallaridan birida bo'lgani kabi u doimiy ravishda boshlovchi tomonidan to'xtatilgan u doimo uning gapini to'xtatdi uning gaplari unga yoqmasligi bilanoq uning gapini bola boshladi yotalib xirillab xirillashdi u faqat shimini kiyishi kerak edi lekin buni shunday ifodali qilish uchun ular jim bolishdi uning qilmagani faqat shu edi lekin obrazli qilib aytganda u shunday holatda edi xo'sh bu ma'lumotning halol obyektiv taqdimotimi bu oz mamlakati aholisini xabardor qilishmi yo'q bu dezinformatsiya sen bilan suhbat re 2008 yil 28 avgust muxbir fransiyaning yevropa ittifoqiga raisligi tashqi ishlar vaziri janob kushner yaqinda keyingi mojaro janubiy osetiyadagi mojarodan keyin rossiya harbiy dengiz floti bazasi sifatida ukraina ya'ni qrim va sevastopol bo'lishi mumkinligidan xavotir bildirdi qrim va sevastopol rossiya uchun shunday nishonlarmi vladimir putin qrim bahsli hudud emas janubiy osetiya va gruziya o'rtasidagi ziddiyatdan farqli olaroq etnik nizo bo'lmagan rossiya esa bugungi ukraina chegaralarini allaqachon tan olgan umuman olganda biz chegara bo'yicha muzokaralarimizni yakunladik biz demarkatsiya haqida gapiryapmiz lekin bu allaqachon texnik masalalar rossiya uchun bunday maqsadlar haqidagi savol menimcha provokatsion ma'no beradi u yerda jamiyat ichida qrimda murakkab jarayonlar sodir bo'lmoqda qrim tatarlari ukrain aholisi rus aholisi umuman slavyan aholisining muammolari bor ammo bu ukrainaning ichki siyosiy muammosi biz ukraina bilan flotimizning 2017 yilgacha qolishi bo'yicha kelishuvimiz bor va biz ushbu kelishuvga amal qilamiz germaniyaning art telekompaniyasi bilan suhbat yigirma to'qqiz butun oq sakkiz ikki yil men gaz bodring pivo yoki bekon sotmayman hech narsa bu yerda tijorat savol ular bir birlari bilan kelishib olishlari kerak lekin narx albatta bozor bo'lishi kerak bu aniq 33 rossiya gazining ukraina uchun narx haqidagi savolga xorijiy oof bilan suhbat sentyabr 1 yigirma agar ishonchingiz komil bo'lmasa protokolni imzolang o'z kuzatuvchilaringizni u erga qo'ying va omad tilaymiz rossiya va ukraina chegarasida ukraina va garbiy yevropa chegarasida u yerda otirib ertalabdan kechgacha tomosha qiling pastirma bilan gazak qiling va aroq iching ukrainada mazali salo kafolat beraman u yerdagi yigitlar meni yuborishadi xorijiy oof bilan suhbat sentyabr 1 yigirma axir biz ba'zi mamlakatlarda ular qilgan ishni qilmadik biz milliy valyutani bugundan ertaga portlatmadik biz bularning barchasini muammosiz va aniq bajardik 34 tort markaziy bankning rublning sekin devalvatsiyasi bo'yicha togri strategiyasi haqida yetakchi biznes axborot agentligi blomberg bilan suhbat yigirma yetti aqsh prezidenti b obama assotiated press agentligi bergan intervyusida bir oyogi putin biznes yuritishning eski usullarida ikkinchisi esa yangida vladimir putin biz oz o'rnimizda tura olmaymiz, oyoqqa turib doimo kelajakka qaraymiz iyul 3 yigirma oh, ikki prezidentga kechki ovqatni galstuksiz o'tkazayotgan bo'lsa yaxshiroq kechki ovqatni tavsiya qilgan bo'lardim galstuklar endi narxda soat teng emas mayli meni tushunasiz aks holda yushchenkoning galstugi goyib bo'ladi 35 Mikhail Sakashvili va viktor yushchenko uchrashuvi haqida Sakashvili galstugi bilan bo'lgan voqeaga shama qildi 2009 yil noyabr oyida yaltada yuliya timoshenko bilan uchrashuvda 2010 yil xoinlarga kelsak ular ozlari olishadi o'ttiz olti gap shundaki rossiyada xoinlarni maxsus xizmatlarning sobiq xodimlarini yoq qilish buyrugini bajaradigan maxsus kuchlar yo'q vladimir putin bilan suhbat davomi o'n olti butun bir ikki ikki ming o'n nemsisov richkov milov va boshqalar nimani xohlashadi pul va hokimiyat yana nima xohlaydilar bir vaqtlar ular 90 yillarda berezovskiylar va hozir qamoqda o'tirganlar bilan birga bostirib kelishdi biz bugun esladik ko'p milliardlarni ular oziqlantiruvchidan sudrab olib ketishdi ular haddan tashqari xarajat qilishdi men qaytib cho'ntaklarni toldirmoqchiman ammo menimcha agar biz ularga bunga ruxsat bersak ular endi ozlarni alohida milliardlar bilan cheklamaydilar ular butun rossiyani sotadilar vladimir putin bilan suhbat davomi o'n olti butun bir ikki ikki ming om muxbir siz va prezident o'ttiz yetti da medvedev o'sha paytda rossiya uxlayotgan paytda mamlakatni kim boshqaradi vladimir putin biz navbatma navbat uxlaymiz hamma narsa nazorat ostida shubhasiz vladimir putin bilan suhbat davomi o'n olti butun bir ikki ikki ming om endi ukraina bilan munosabatlarimiz haqida agar biz bolingan bo'lsak urushda g'alaba qozona olmasdik deganingizda men siz bilan rozi bo'lmaslikka ruxsat beraman biz baribir g'alaba qozongan bo'lardik chunki biz g'oliblar mamlakatimiz ikkinchi jahon urushidagi statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak ikkinchi jahon urushida aynan r eng katta yo'qotishlarga uchragan ekan yetmishdan ortiq yo'qotishlarning bu shuni anglatadiki urush g'alaba qozondi men hech kimni xafa qilmoqchi emasman lekin asosan rossiyaning inson va sanoat resurslari hisobiga bu tarixiy haqiqat vladimir putin bilan suhbat davomi 16.12.2010. olti yil biz hammamiz buyuk umumiy vatanimiz bilan faxrlanamiz dedingiz ha albatta ular gagarinning parvozidan gururlanishdi urushdagi galabadan ham yevropaning fashizmdan ozod bo'lganidan faxrlanishdi boshqalar ham ko'p biz san'atimiz bilan faxrlanardik lekin siz bilan men ranjidik yoki shakarimiz yo'qolib qolganidan uyaldik do'konlarda go'sht yo'q edi bu uyat edi bilasizmi qandaydir uyat buning uchun uyat edi o'n yetti butun bir bir ikki ming o'n bir buyuk kreml saroyida pensionerlar va faxriylar bilan uchrashuvdi rangli inqiloblar jamiyatni bolinishning yaxshi yo'lga qo'yilgan rejasidir to'g'ridan to'g'ri liniya dekabr o'n beshinchi yigirma o'n bir to'g'risini aytsam bu lentalarni ko'rganimda bu qandaydir oitsga qarshi kompaniya deb o'yladim bu uyat lekin menga kontratseptiv vositalarni o'zlariga osib qo'ygandek tuyuldi to'g'ridan to'g'ri liniya dekabr 15 beshinchi yi yigirma o'n bir bilaman yoshlar yiginlarda talabalar kelishi uchun pul to'lashardi yaxshiyamki ular hech bo'lmaganda daromad olishgan to'g'ridan to'g'ri liniya dekabr o'n beshinchi yigirma o'n bir ikki ming o'n ikki yil ishonchim komilki rus milliy monoetnik davlat qurish goyalarini targ'ib qilishga urinishlar bizning butun ming yillik tariximizga ziddir bundan tashqari bu rus xalqi va rus davlatchiligini yoq qilishning eng qisqa yo'lidir ha va har qanday qodir suveren davlatchilik zaminimizda vladimir putin rossiya milliy savol Nezavisimaya gazeta 2012 yil 23 yanvar bu noyob sivilizatsiya matolarini birlashtirgan ozagi rus xalqi rus madaniyati aynan mana shu asosda turli provokatorlar va bizning muxoliflarimiz bor kuchlari bilan rossiyadan ruslarning o'z az taqdirini ozi belgilash huquqi irqiy poklik to'g'risida o'z taqdirini hal etish zarurati to'g'risida mutlaqo yolg'on gaplar ostida tortib olishga harakat qiladilar bir ming to'qqiz yuz to'qson bir yilgi ish va nihoyat rus xalqining bo'ynida otirgan imperiyani yo'q qilish oxir oqibat odamlarni o'z vatanlarini o'z qo'llari bilan yo'q qilishga majburlash uchun vladimir putin rossiya milliy savol nezavиsиmaya gazeta 2012 ming o'n ikki yil yigirma uch yanvar ular baqirishni boshlaganlarida kavkazni oziqlantirishni to'xtating kuting ertaga qongiroq muqarrar ravishda keladi sibir uzoq sharq uralsk volga boyi moskva viloyatini oziqlantirishni to'xtating sovet ittifoqining qulashiga olib kelganlar aynan shunday retseptlar bo'yicha harakat qilishdi vladimir putin rossiya milliy savol nezavisimaya gazeta 2012 ming o'n ikki yil yigirma uch yanvar rus xalqi davlat tuzuvchidir aslida rossiyaning mavjudligi ruslarning buyuk missiyasi sivilizatsiyani birlashtirish va mustahkamlashdir vladimir putin rossiya milliy savol nezavисsиmaya gazeta 2012 ming o'n ikki yil yigirma yanvar bugun 23 fevral vatan himoyachilari kunida yigilganimiz ramziy ma'noga ega chunki bugun biz haqiqatan ham shu kunlarda vatan himoyachilarimiz 2012 yil 23 fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi albatta biz rossiyani yaxshi ko'ramiz bizga o'xshagan 10 minglab odamlar emas balki rossiyada 10 millionlab odamlar bor biz 140 milliondan ortiqmiz lekin biz ko'proq bo'lishni xohlaymiz ikki ming o'n ikki yil yigirma uch fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi biz hech kimning ichki ishimizga aralashishiga hech kimga o'z xohish irodasini yuklashiga yo'l qo'ymaymiz chunki siz va mening oz xohishimiz bor u bizga har doim g'alaba qozonishimizga yordam bergan biz g'olib xalqmiz bu bizning genlarimizda genetik kodimizda u avloddan avlodga otadi ikki ming o'n ikki yil yigirma uch fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi aytmoqchimanki biz hech kimni chetga surayotganimiz yo'q hech kimga tuhmat yap, aksinca, albatta, digan, gen, digan, va yopishib olganimiz yo'q aksincha barchani yurtimiz atrofida birlashishga chaqiramiz albatta bizning rossiyani o'z vatani deb biladigan uni asrab avaylashga tayyor bo'lgan uni qadrlaydigan va unga ishonadiganlarning barchasi ikki ming o'n ikki yil yigirma uch fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi biz esa hammadan tepadan qaramaslikni chapga yonga yugurmaslikni vataniga xiyonat qilmaslikni so'raymiz lekin biz bilan bolish u va uning xalqi uchun ishlash va uni biz kabi butun qalbimiz bilan sevish 2012 yil 23 fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi bu yil biz borodino jangining 200 yilligini nishonlaymiz va lermontov va uning mojizaviy qahramonlarini qanday eslay olmaymiz biz bu so'zlarni bolalikdan maktabdan eslaymiz moskva uchun jang oldidan vatanga sodiqlikka qasamyod qilgan va u uchun olimni orzu qilgan bu askarlarni eslaymiz ular nima deyishganini eslaysizmi va biz yeseninni eslaymiz barchamiz buyukligimizni eslaymiz shunday qilib keling ushbu so'zlarni eslaylik keling moskva yaqinida olaylik birodarlarimiz qanday oldi va biz olishga va'da berdik va qasamyodga rioya qilindi 2012 yil 23 fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi rossiya uchun kurash davom etmoqda g'alaba bizniki bo'ladi 2012 yil 23 fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi va men hammamiz baxtli bo'lishni orzu qilaman lekin buni qanday qilish kerak 2012 yil 23 fevralda lujnikidagi mitingdagi nutqi mitinglardagi provokatsiyalarga kelsak men bu haqda allaqachon gapirganman umid qilamanki bunga hech kim kelmaydi hamma konstitutsiyaviy maydon ichida qoladi huquq tartibot idoralariga qarshi provokatsiyalar esa o'z maqsadiga erishmaydi chunki siz aytib otganlar qandaydir to'qnashuvlarni istashadi va har tomonlama bunga olib keladi ular hatto o'zlari ham kimnidir qurbon qilishga va buning uchun hokimiyatni ayblashga tayyor ikki ming o'n ikki yil yigirma to'qqiz fevralda uning saylovoldi shtab kvartirasi vakillari va butun rossiya xalq fronti a'zolari bilan uchrashuvda ayniqsa chet elda otirganlarga o'n yildan beri qo'llashga harakat qilishdi men sizga buni aniq aytaman bu menga ma'lum ular hatto muqaddas qurbonlikni ham ayrim nufuzli shaxslar orasidan izlaydilar ular ozlarini uradilar kechirasizlar keyin esa hokimiyatni ayblashadi ikki ming o'n ikki yil yigirma to'qqiz fevralda uning saylov oldi shtab kvartirasi vakillari va butun rossiya xalq fronti a'zolari bilan uchrashuvda bir marta sizdan so'radim biz g'alaba qozonamizmi biz g'alaba qozondik ochiq va adolatli kurashda g'alaba qozondik ikki ming o'n ikki yil tort martda prezidentlikka nomzod vladimir putinni qo'llab quvvatlash mitingidagi nutqi xalqimiz haqiqatan ham yangilikka yangilanishga intilishni oz oldiga birgina maqsad rossiya davlatchiligini yoq qilish va hokimiyatni tortib olish kabi siyosiy provokatsiyalardan bemalol ajrata olishni ko'rsatdik rus xalqi bugun bizning zaminimizda bunday variantlar ssenariylar ish bermasligini ko'rsatdi ular otishmaydi ikki ming o'n ikki yil tort martda prezidentlikka nomzod vladimir putinni qo'llab quvvatlash mitingidagi nutqi turli og'zaki bayonotlar vadalarni ko'p marta eshitganmiz bir paytlar bizga natoni kengaytirmaslik va'da qilingan edi keyin bazalarni joylashtirmaslik va'da qilingan edi lekin nato ham kengayib sharqqa qarab harakatlanmoqda va atrofimizdagi bazalar qoziqorin kabi osib bormoqda fransiyalik hamkasbi fransu olland bilan parijda fevral oltinchi yigirma o'n ikki yil muzokaralari yakunlari boyicha matbuot anjumanida rossiyaning yevropa ittifoqiga qo'shilishi mumkinligiga kelsak bu haqiqatga to'g'ri kelmaydi biz na hudud jihatidan na iqtisodiy tuzilma nuqtai nazaridan juda yaxshi tushunamiz 2012 yil 25 oktyabrda valday munozara klubi a'zolari bilan uchrashuvdi. 2013 yil asanch ham xuddi snouden kabi o'zini huquq himoyachisi deb biladi va axborot tarqatish uchun kurashayotganini aytadi Ozingizga savol bering bunday odamlarni qamoqqa olish uchun ekstraditsiya qilish kerakmi har holda men bunday masalalar bilan shug'ullanmaslikni afzal ko'raman chunki bu chochqani qirqishga o'xshaydi juda ko'p chiyillash lekin jun finlyandiyalik hamkasbi sauli niniste bilan 2013 yil 25 iyundagi matbuot anjumanida bu mening hayotimdagi birinchi pikim u erda uning ichida yana bir baliq bor edi ichida ikki yuz ellik gramm yoki uch yuz gramm shuning uchun menimcha bu juda ogir men uni 3 daqiqa sudrab bordim hammasi joyida 2013 ming yil tort sentabr kuni birinchi kanal va app agentligiga bergan intervyusida biz bugungi murakkab va notinch dunyoda qonun va tartibni saqlash xalqaro munosabatlarni tartibsizlikka tushib qolishdan saqlab qolishning kam sonli dastaklaridan biridir degan fikrdan chiqdik va davom etamiz The New York Times gazetasida 2013 yil 13 sentyabrda chop etilgan maqolada kameralar ostida ishtaha bilan ovqatlanish qiyin 2013 yil 17 sentyabr kuni kubanning ustlabinskiy tumani kombaynchilari bilan tushlik paytida berluskona ayollar bilan yashagani uchun sudlanmoqda agar u gomoseksual bo'lsa hech kim unga barmog'ini qo'ymasdi 2013 yil 19 sentyabr kuni valday munozara klubining yigilishida qanchadan qancha yevroatlantika davlatlari haqiqatda oz ildizlaridan jumladan garb sivilizatsiyasining asosini tashkil etuvchi nasroniy qadriyatlardan voz kechish yo'lini tutganini ko'ramiz axloqiy tamoyillar va har qanday an'anaviy o'ziga xoslik milliy madaniy diniy va hatto huquqiy rad etiladi katta oila va bir jinsli sheriklikni xudoga ishonish va shaytonga ishonishni bir darajaga qo'yadigan siyosat olib borilmoqda ikki ming o'n uch yil o'n to'qqiz sentyabr kuni valday munozara klubining yigilishida ta'lim tizimidagi bema'nilik va keraksiz murakkabliklar tegishli vazirlikka yo'l olgan ijodkor sinf vakillarining mehnati samarasidir ikki ming o'n uch yil yigirma ikki noyabrdagi rus adabiy yigilishida endi men siz aytgan barcha ismlarni takrorlashim dargumon lekin politsiyaga biror narsa ogir narsalarni uloqtirgan va shu bilan birga u yozuvchi bo'lgan odam haqida bilmayman lekin siz qila olasiz u haqida ayting u musalarga xizmat qiladi lekin bosh bilan dostoni emas chunki politsiyaga na ogir na engil narsalarni tashlab bo'lmaydi ikki ming o'n to'rt yil yigirma to'rt noyabrdagi rus adabiy yigilishida qora maydonga kelsak u malevich tomonidan lenin vladimir ilichga bag'ishlangan edi ammo bu uning yagona ishi emas uning boshqalari ham bor va ko'rish kerak bo'lgan narsa bor sizni ishontirib aytamanki ikki ming o'n uch yil besh dekabrda butun rossiya xalq fronti forumida tasavvur qilinga hatto menda ham ba'zida quvurlardan zanglagan suv chiqadi qiziqarli lekin haqiqat buni aytish ham uyatli garchi u davlat mulki bo'lsa ham balki shuning uchundir bilmayman ikki ming o'n uch yil besh dekabrda butun rossiya xalq fronti forumida Muhbir: siz kimni ikkinchi raqamli siyosatchi deb bilasiz va bosaringiz bormi vladimir putin bilasizmi bizda siyosatchilar ko'p va bu borada juda tajribalilar ham bor men ularni sanab beraman garchi siz ularni bilsangiz ham kommunistik lider zyuganov Gennadi andreevich qarsaklar va bu yerda hech qanday kulgili narsa yo'q unga millionlab odamlar ovoz beradi men uning fikriga ko'p jihatdan qo'shilmayman lekin uning pozitsiyasini hurmat qilaman vladimir jrinovskiyni hamma biladi u iste'dodli va hayratlanarli odam lekin undan juda ko'p oqilona takliflar eshitiladi bir vaqtlar men sergey mironovni moskvaga taklif qilgandim ko'pchilik uning federal miqyosida mustaqil siyosatchi bo'lganiga rozi bo'ladi yillik katta matbuot anjumani o'n to'qqiz 2014 yil amnistiya haqidagi qarorni men emas parlament qabul qilgan shuning uchun men tabassum ham qila olmayman jahon telekanallariga olimpiya oldidan katta intervyu o'n yetti butun oq bir ikki hamma narsani o'z vaqtida sifatli va eng arzon narxda bajaradigan quruvchilarni dunyoning qayerida ko'rgansiz men uchun bitta mamlakatni nomlang dunyoda bunday davlat yo'q tushundingizmi jahon telekanallariga olimpiya oldidan katta intervyu o'n yetti butun oq bir ikki bu meni bezovta qilmaydi chunki biz ukraina xalqi bilan urushmoqchi emasmiz va bo'lmaydi meni tinglang diqqat bilan tinglang shuning uchun meni bir ma'noda tushunishingizni istayman agar biz shunday qaror qabul qilsak u holda faqat ukraina fuqarolarini himoya qilish va harbiy xizmatchilardan kimdir o'z xalqiga qarata oq uzishga harakat qilsin biz kimning orqasida emas orqasida turamiz va orqasida ayollar va bolalarni otib tashlashga harakat qilsin ukrainada shunday buyruq beradiganlarga qarayman may 3 yigirma yil novogaryovoda jurnalistlar bilan suhbat odamlarning qalbida ongida qrim har doim rossiyaning ajralmas qismi bo'lgan va shunday bo'lib qoladi haqiqat va adolatga asoslangan bu e'tiqod bukilmas avloddan avlodga otib kelgan uning oldida zamon va sharoit kuchsiz edi putinning qrimning ikki ming o'n to'rt yil o'n sakkiz martdagi rossiya federatsiyasi tarkibiga qo'shilish haqidagi iltimosiga javoban bayonoti biz ukrainaning bolinishini xohlamaymiz ammo qrim aslida faqat rus bo'lishi mumkin putinning qrimning 2014 yil 18 martdagi rossiya federatsiyasi tar tarkibiga qo'shilish haqidagi iltimosiga javoban bayonoti rossiyani mashhur qamal qilish bugungi kunda ham davom etmoqda deishga barcha asoslar bor ular bizni qandaydir burchakka haydashmoqchi chunki biz 200 yuzlamachi emasmiz 2014 yil 18 martda federal majlisga murojaat rossiyaning barcha fuqarolari bir xil sharoitlarda joylashtirilishi kerak buni qanday qilish sizga bog'liq 2014 yil 19 martda qrimdagi pensiyalarni rossiya darajasiga oshirish bo'yicha mehnat vazirligi rahbari topilinga ko'rsatma rossiya jamiyatida shunday madaniy muhitni tariximiz urf odatlarimiz asosidagi qadriyatlarni yaratish kerak ular zamon va avlodlarni birlashtiradi millatni mustahkamlashga hissa qo'shadi va albatta ular inson yashaydigan va rivojlanadigan o'z salohiyatini ro'yobga chiqaradigan yangi zamonaviy madaniy makonni yaratish uchun imkoniyatlar ochdi va albatta biz jahon madaniyatining bir qismi bo'lganmiz shunday bo'lib qolamiz ikki ming o'n to'rt yil yigirma besh mart kuni madaniyat arboblari uchun mukofot va bolalar uchun asarlar uchun mukofot taqdimotida nega sizga mashina kerak tushunmadim yol bo'lmasa nega mashina togridan tog'ri liniya aprel 17 yettinchi tort hatto uyda ham bir biri bilan pichirlab gaplashadigan odamlar bilan muzokara qilish qiyin chunki ular amerikaliklar ularni tinglayotganidan qo'rqishadi togridan tog'ri liniya o'n yetti butun oq ah tort ikki tort biz jenevada bo'lib o'tgan yig'ilishda qatnashdik va u yerda har ikki tarafdagi odamlarni qurolsizlantirish ma'muriy binolarni bo'shatish va hokazolardan iborat ma'lum kelishuvlarni imzoladik nima bo'lyapti o'ng sektor ham boshqa radikal tashkilotlar ham qurolsizlanmaydi kiyevda hech kim hech narsani ozod qilmayapti aksincha bu guruhlar qonuniylasha boshladi va kim qonuniylashtiradi bu yo'ldan emas balki mamlakatning barcha aholisi qayerda yashamasin o'zaro muloqot yo'lidan borish kerak ikki ming o'n to'rt yil yigirma to'rt aprelda sankt peterburgda butun rossiya xalq fronti homiyligida o'tkazilgan media forumda bularning barchasi aqsh markaziy razvedka boshqarmasining maxsus loyihasi sifatida paydo bo'lgan va rivojlanmoqda 2014 yil 24 aprelda sankt peterburgda Butun Rossiya fr xalq fronti homiyligida o'tkazilgan media forumda hozirda qo'shma shtatlar ushbu ukraina inqiroz hodisalarini hal qilishda yetakchilikni o'z qo'liga olgani ular bu jarayonni boshida ishlab chiqqanidan dalolat beradi ikki ming o'n to'rt yil o'ttiz aprelda minskda bo'lib o'tgan oliy yevroosiyo iqtisodiy kengashi yig'ilishida yon yani tomondan aybdorni qidirish noto'g'ri bilasizmi maydandagi bu proglar inqirozga olib boradigan yoldir ikki ming o'n to'rt yil o'ttiz aprelda minskda bo'lib o'tgan oliy yevroosiyo iqtisodiy kengashi yig'ilishida monopoliya faqat sizniki bo'lganda yaxshi bo'ladi rossiyada internet tadbirkorlik forumida iyun o'ninchi yigirma o'n to'rt balki men bir narsani tushunmayapman lekin xalq madaniyati xalq madaniyati yana nima an'anaviy bizda noan'anaviy xalq madaniyati yo'q ikki ming o'n to'rt yil uch iyulda bo'lib o'tgan birinchi butun rossiya an'anaviy xalq madaniyati festivaliga tashrif buyurish taklifiga javoban qrimning anneksiya qilinishi yo'q edi ha biz qurolli kuchlarimizdan foydalandik lekin referendum o'tkazish uchun ikki ming o'n to'rt yil o'n to'rt avgustda yaltada davlat dumasining siyosiy fraksiyalari rahbarlari oldida nutqi men shunchaki jilmayishim kerak ehtimol ba'zi joylarda shaytonning u boyalgandek qo'rqinchli emasligini ko'rsatib xudo meni kechirsin va qoshimni chimirib bunga yo'l qo'ymasligimizni ko'rsataman keling ushbu rejimda ishlashga harakat qilaylik investitsion forumda rossiya qo'ng'iroq qilmoqda fevral o'ninchi yigirma o'n to'rt yil tosatdan ulkan boylik tushib ketgan novvuou richi o'zini shunday tutadi jahon yetakchiligi va ular malakali togri shu jumladan o'z manfaati uchun yoq qilish o'rniga shunchaki otinni chalkashtirib yuborishdi o'ttiz sakkiz aqsh haqida ikki ming o'n to'rt yil yigirma to'rt oktyabr kuni valday xalqaro munozara klubining ishi davomida sovet ittifoqi germaniya bilan hujum qilmaslik togrisda shartnoma imzoladi ular aytadilar oh qanday yomon sovet ittifoqi jang qilishni istamasa bu yerda nima yomon bu yerda nima bo'ldi bu birinchi yoki masalan ular hali ham Molotov-Ribbentrop pakti haqida bahslashadilar va sovet ittifoqini polshani bolib ketishda ayblashadi nemislar chexoslovakiyaga kirganda polshaning ozi nima qildi chexoslovakiya tarkibiga kirgan shunday qilib u buni ozi qildi va keyin men qaytib shayba oldim va xuddi shu narsa sodir bo'ldi 2014 yil 7 noyabr kuni yosh olimlar va tarix fani o'qituvchilari bilan uchrashuvda gap shundaki agar import orqali sotib olish kerak bo'lsa dollar va yevroga konvertatsiya qilish va sotib olish uchun ko'proq rubl kerak ammo biz tovar birligini dollar yoki yevroga sotganimizda endi biz ko'proq rubl olamiz bu yerda biz 1 dollarga mahsulot sotardik va mamlakatga 35 rubldan olib kirdik bugun osha dollarga sotdik va allaqachon 47, 49 rubldan olib keldik orqaga aylantirish kerak bo'lsa biz buni qila olamiz mamlakatimizda rubl zonasida yashovchi do'konlarimizdan tovarlarimizni sotib oladiganlar uchun hech narsa o'zgarmasligi kerak 39 rublning xorijiy valyutalarga nisbatan qadrsizlanishi haqida on forumida noyabr o'n sakkizinchi yigirma o'n to'rt faqat xushmuomalalikdan kora xushmuomalalik va qurol bilan ko'proq narsani qilish mumkin rossiyada ishlab chiqarilgan ko'rgazmasiga tashrif davomida harbiy texnikani tekshirish paytida o'n to'qqiz butun bir bir ikki ming o'n to'rt biz erkin demokratik davlatmiz uning fuqarolari esa o'z fikriga ega bo'lish va bu bo fikrni bildirish huquqiga ega hokimiyatga muxolifatda bo'lish huquqi xavfsizlik kengashining 2014 yil 21 noyabrdagi majlisida mamlakatimiz xalqimiz uchun ushbu tadbir alohida ahamiyatga ega chunki bizning xalqimiz qrimda yashaydi va hududning ozi strategik ahamiyatga ega chunki ko'p qirrali ammo monolit rus millati va markazlashgan rus davlati shakllanishining ma'naviy manbai aynan shu yerda joylashgan axir bu erda qrimda qadimgi chersonese yoki rus yilnomachilarining ta'kidlashicha korsun knyaz vladimir suvga cho'mgan va keyin butun rossiyani suvga cho'mdirgan federal majlisga 2014 yil 4 dekabrdagi xabar amerikalik do'stlarimizni tilga olganim bejiz emas chunki ular qo'shnilarimiz bilan munosabatlarimizga doimo bevosita yoki parda ortidan ta'sir qiladi ba'zan siz kim bilan gaplashish yaxshiroq ekanligini bilmay qolasiz ba'zi shtatlarning hukumatlari bilan yoki bevosita ularning amerikalik homiylari va homiylari bilan ukraina va ye o'rtasidagi assotsiatsiya shartnomasi masalasida umuman muloqot bo'lmagan men bu haqda allaqachon aytganman bizga bu sizning ishingiz emasligini aytishdi oddiy qilib aytganda ommabop tarzda ularni shunchaki jo'natib yuborishdi federal majlisga ikki ming o'n to'rt yil tort dekabrdagi xabar o'shanda ham to'qson yillar ikki ming yillarning boshlarida m k biz qanchalik chekinib bahona topsak raqiblarimiz shunchalik beadab bo'lib o'zini beadab va tajovuzkor tutayotgani ma'lum bo'ldi o'sha paytdagi misli korilmagan ochiqligimizga eng keskin ko'rinadigan masalalarda hamkorlik qilishga tayyor ekanligimizga qaramay biz buni hammangiz bilasiz va eslaysiz bizning kechagi muxoliflarimiz yaqin do'stlar va deyarli ittifoqchilar sifatida rossiyadagi separatizmni no qo'llab quvvatladilar tog ortidan ham axborot ham siyosiy ham moliyaviy ham maxsus xizmatlar orqali mutlaqo aniq edi va biz yugoslaviya parchalanishi va parchalanish ssenariysi boyicha borishga ruxsat berishdan xursand bo'lishimizga shubha qoldirmadi rossiya xalqlari uchun bundan kelib chiqadigan barcha fojiali oqibatlar bilan bu ish bermadi biz ruxsat bermadik o'zining misantropik goyalari bilan rossiyani vayron qilib bizni uraldan nariga surib qo'ymoqchi bo'lgan gitlerga ham bu ish bermaganidek bu qanday tugashini hamma eslashi kerak federal majlisga ikki ming o'n to'rt yil tort dekabrdagi xabar men nazorat bayramlarini ta'minlashni taklif qilaman agar korxona yaxshi obro'ga ega bo'lsa va uch yil davomida hech qanday qonunbuzarlik bo'lmasa keyingi uch yil ichida hech qanday tekshiruv o'tkazilmasligi kerak va keyingi 4 yil davomida soliq shartlarini tuzating va bu masalaga qaytmang kichik biznes uchun 3 üç yillik soliq ta'tilini taqdim eting va kapitalni rossiyaga qaytarish uchun toliq amnistiya qiling agar shaxs rossiyada mulkni qonuniylashtirsa soliq va huquqni muhofaza qilish organlaridan hech qanday savol bo'lmaydi federal majlisga 2014 yil 4 dekabrdagi xabar biz nihoyat mamlakatimiz tarixidagi ofshor sahifani ochishimiz kerak umid qilamanki kiprdagi voqealardan so'ng bizning biznesimiz u yerda uni yopishqoq kabi yirtib tashlash mumkinligini tushundi federal majlisga ikki ming o'n to'rt yil tort dekabrdagi xabar men rossiya federatsiyasi markaziy bankidan chayqovchilarni valyuta kursida oynashdan qaytarish uchun qat'iy va muvofiqlashtirilgan choralar ko'rishni so'rayman federal majlisga ikki ming o'n to'rt yil tort dekabrdagi xabar milliy xavfsizlikka to'g'ridan to'g'ri zarba sifatida davlat mudofaa buyurtmasi uchun mablag'larni ogirlash korib chiqilishi va terrorizmni moliyalashtirishga qarshi kurash bo'yicha qat'iy choralar ko'rilishi kerak ish boshlanganidan keyin narx o'n marta oshgan holatlar mavjud men mudofaa vazirligi moliyaviy monitoring vazirligi, davlat mudofaa buyurtmasi bo'yicha har bir byudjet rublidan foydalanishni qat'iy nazorat qilish tizimini ishlab chiqishni topshiraman federal majlisga 2014 yil 4 dekabrdagi xabar saroy tontarishlariga kelsak tinchlaning bizda saroylar yo'q shuning uchun saroy tontarishlari bo'lishi mumkin emas yillik katta matbuot anjumani dekabr 18 sakkizinchi yigirma o'n yil agar kompaniya rahbari rossiya fuqarosi bo'lsa u oz o'rinbosaridan kam ololmaydi hech qanday loyiqalik bo'lmasligi hamma narsa shaffof bo'lishi fuqarolarga tushuntirilishi va keyin hamma narsa aniq bo'lishi muhim 40. yirik kompaniyalar rahbarlarining maoshi togrisida 2015 yil 7 fevralda sochida bo'lib o'tgan rossiya mustaqil kasaba uyushmalari federatsiyasi kongressida ayrim hududlarni qaytarish masalasiga kelsak bular revanshistik xarakterdagi ishlar bo'lib gap qayerdadir ayrim hududlarni qaytarishda emas 41. bir petr poroshenkoning qrimni ukrainaga qaytarish talabi to'g'risida 2015 yil 23 fevralda jurnalist vladimir Solovyovning savollariga javoblar insonni oldirish kerakligi umuman haqiqat emas 42 boris Nemtsovning oldirilishi haqida yillik katta matbuot anjumani o'n yetti butun bir ikki ikki ming yashash zerikarli 2015 yil 16 mart kuni rossiya va qirg'iziston rahbarlarining muzokaralari rossiya suveren davlatlarning ichki ishlariga aralashish va qurolli mojarolarni qozg'atishga qarshi bo'lgan va qarshilik ko'rsatishda davom etmoqda shimoliy afrika yaqin sharq va yaqin sharqning bir qator mamlakatlariga nisbatan bu amaliyot u yerda terrorizmning avj olishiga olib keldi va bizning chegaralarimiz yaqinida ukrainadagi qo'shnilarimiz o'rtasida qonli dramaga sabab bo'ldi 2015 ming o'n besh yil to'qqiz aprelda kremlda rus zobitlari bilan uchrashuvda iroqni olaylik saddam yoq qilindi keyin nima bo'ladi keyingi isis rossiya federatsiyasida taqiqlangan eslatma tahr 2015 yil 19 iyun kuni sankt peterburgda bo'lib o'tgan xalqaro iqtisodiy forumdagi nutqi davomida maktablarda chet el fondlari deb ataladiganlar ishlaydi ular ko'p yillar davomida iqtidorli yoshlarni qo'llab quvvatlash niqobi ostida rossiya federatsiyasi maktablarini kezib yurishadi Dar haqiqat ular changyutgich bilan uni sorib olishadi abituriyentlar to'g'ridan to'g'ri maktabdan olinadi grantga qo'yiladi va olib ketiladi fan va ta'lim masalalari bo'yicha kengashning 2015 yil 24 yi iyundagi yig'ilishida qora dengiz tubiga sho'ngish bizning tarixiy ildizlarimiz qanchalik chuqurligini butun dunyo bilan munosabatlarimiz tarixi qanchalik chuqur ekanligini yana bir bor ko'rish uchun juda yaxshi sababdir ikki ming o'n besh yil o'n sakkiz avgustda vannaxonada qora dengiz tubiga shongigandan so'ng qancha vaqt ikki narsaga bog'liq birinchidan albatta konstitutsiyada nazarda tutilgan qoidalar bor va ular albatta men tomonidan buzilmaydi lekin men ushbu konstitutsiyaviy huquqlardan to'liq foydalanishim kerakligiga ishonchim komil emas bu allaqachon mamlakatdagi dunyodagi o'ziga xos vaziyatga va mening kayfiyatimga bog'liq bo'ladi qirq uch prezidentlikka nomzodimni to'rtinchi muddatga ko'rsatish imkoniyati to'g'risida ikki ming o'n besh yil yigirma to'qqiz avgustda amerikalik jurnalist charli rouz bilan suhbatda islomiy davlat ularga nafaqat tog'ridan to'g'ri taagirda tahdid solmoqda balki o'zining qonli jinoyatlari bilan dunyodagi eng ulug' din islomni tahqirlamoqda ikki ming o'n besh yil yigirma sakkiz sentyabrda bt bosh assambleyasining yetmish sessiyasidagi nutqidan kosmik faoliyat boron va super harakatlar talab qilinadigan soha emas bu yerda ritmik ish va sifat kerak ikki ming o'n besh yil on tort on vostochniy kosmodromida bo'lib otgan yigilishda rossiya federatsiyasi bosh vazirining o'rinbosari drogozinga bergan javobidan men kaptarman lekin juda kuchli temir qanotlarim bor ikki ming o'n besh yil yigirma to'rt oktyabr kuni yopiq qabulda valday forumi ishtirokchilaridan birining savoliga javob berdi samolyotimizni urib tushirish to'g'risidagi qaror turkiya hududiga neftni faqat portlardan tankerlarga jo'natish uchun ushbu yo'nalishlar xavfsizligini ta'minlash istagi bilan bog'liq deb aytishga barcha asoslarimiz bor biz hozirda afsuski ishid va boshqa terrorchilik tashkilotlari tomonidan nazorat qilinadigan neft ishlab chiqarish maydonlaridan bu neft katta miqdorda sanoat miqyosida turkiya hududiga kirib kelayotganini tasdiqlovchi qo'shimcha ma'lumotlar oldik parijdagi iqlim sammitidagi bayonot o'ttiz butun bir bir ikki ming o'n besh rossiyaning say harakatlari global isishni deyarli bir yilga sekinlashtirishga yordam berdi parijdagi iqlim sammitidagi bayonot o'ttiz butun bir bir ikki ming o'n besh alloh taolo turkiyaning hukmron guruhini aql va aqldan akil mahrum qilib jazolashga qaror qildi 2015 ming o'n besh yil uch dekabrda federal majlisga murojaatida ikki ming o'n olti yil hamma narsani neft dollarlari bilan sotib olish mumkin germaniyaning Bild nashriga intervyu noyabr 1 yigirma o'n olti bizda vatanparvarlikdan boshqa birlashtiruvchi goyo yo'q va bo'lishi ham mumkin emas iqtisodiyotning turli tarmoqlari vakillari bo'lgan o'rta va kichik tadbirkorlarning norasmiy birlashmasi yetakchilar klubi a'zolari bilan uchrashuvda mart ikkinchi yigirma o'n olti hech narsa qilmasa osib qo'yilishi mumkin bo'lgan aniq bir odam bo'lishi kerak ikki ming o'n olti yil o'n sakkiz martda qrim va sevastopolning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi boyicha yigilishdi men sergey pavlovich kabi insonlar bilan faxrlanaman u deyarli barcha pullarni chet elda musiqa asboblari sotib olishga sarfladi va ularni rossiya federatsiyasiga olib keldi ularni davlat muassasalarining mulkiga o'tkazdi 44 musiqachi sergey roldugin eslatib o'tilgan panama hujjatlari ga sharh 2016 yil 7 aprelda sankt peterburgdagi media forumda amerika buyuk kuch bugungi kunda ehtimol yagona super kuch biz buni qabul qilamiz biz aqsh bilan hamkorlik qilishga tayyormiz va tayyormiz ikki ming o'n olti yil o'n olti iyunda sankt peterburgdagi iqtisodiy forumda saylov uchastkalariga kelib ovoz berishlarini so'raganimda ovoz yozishni ko'rdingiz men bir marta yangiliklarga qaradim ikki marta qaradim va o'ylaymanki meni ekranlardan olib tashlash kerak men allaqachon o'zimdan charchadim ikki ming o'n olti yil o'n sakkiz sentyabrda yagona rossiya partiyasining saylovoldi shtabida bilasizmi nima deb o'ylagandim axir biz bilamizki odamlar uchun hayot oson emas muammolar kop hal etilmagan muammolar kop va shunga qaramay natija shunday qiyin qiyin ammo odamlar baribir yagona rossiya ga ovoz berdi 2016 yil 18 sentyabrda yagona rossiya partiyasining saylovoldi shtabida ovoz berish natijalari fuqarolarimizning rossiyaga tashqi bosim urinishlariga tahdidlar sanksiyalar mamlakatimizdagi vaziyatni ichkaridan qozg'atishga urinishlarga munosabati hamdir ikki ming o'n olti yil o'n sakkiz sentyabrda yagona rossiya partiyasining saylovoldi shtabida ichki siyosatda biz albatta barcha siyosiy kuchlarni jumladan parlamentga kirmaganlarni ham eshitishimiz va eshitishimiz kerak vazirlar mahkamasining ikki ming o'n olti yil o'n to'qqiz sentyabrdagi majlisida ehtimol har doim ham hamma narsa yaxshi bo'lmaydi lekin ular chin dildan ishlaydi va iloji boricha samarali ishlaydi togri skeptiklar aytishlari mumkin ehtimol unchalik yaxshi emas shunchaki hech kim yaxshiroq ishlamaydi vazirlar mahkamasining ikki ming o'n olti yil o'n to'qqiz sentabrdagi majlisida nega bunchalik jiddiymisiz ikki ming o'n olti yil yigirma sentyabrda isevskdagi kalashnikov konserni xodimlari bilan uchrashuvda biz donbasdagi rusiyzabon aholini himoya qilishga va qrimdagi odamlarning rossiya federatsiyasiga qaytish istagiga javob berishga majbur bo'ldik investitsion forumda rossiya qo'ng'iroq qilmoqda oktyabr o'n ikkinchi yigirma o'n olti biz buni qilish foydali bo'lgan joyda qildik o'n olti butun bir oh ikki ming o'n olti dagodagi yakuniy matbuot anjumanida biz faqat birovni jazolash va o'zimizni jazolash uchun hech narsa qilmaymiz chipta sotib oling va bormang biz buni qilmaymiz o'n olti butun bir oh ikki ming o'n olti da godagi yakuniy matbuot anjumanida biz bir birimizni qanday yuborishni bilamiz shuning uchun bu yerda kutilmagan narsa yo'q o'n olti butun bir oh ah, ikki ming o'n oltidagodagi yakuniy matbuot anjumanida import o'rnini bosish deb ataladigan barcha narsa faqat ishlab chiqarishni rossiyaga e ko'chirishdan iborat emas bu mutlaqo boshqa texnologik daraja va shu ma'noda rivojlanish elementidir xuddi shunday masalan biz tez orada dengiz floti kemalari uchun dvigatellar ustida ishlashni tugatamiz bu fuqarolik ishlab chiqarishi uchun ham energiya ta'siriga ega o'n olti butun bir oh ikki ming o'n oltida godagi yakuniy matbuot anjumanida biz avval bolindik keyin oynadik lekin bunga o'zimiz aybdormiz va bu vaziyatdan chiqish yo'lini o'zimiz topishimiz kerak qirq besh ukraina bilan munosabatlar haqida ikki ming o'n olti yil yigirma yetti oktyabrda sochidagi valday xalqaro munozara klubining yakuniy yigilishida bizda rossiyada ham ukrainada ham ekstremal qarashlarga ega millatchi odamlar bor lekin umuman olganda ular bir xalq bir tarix bir madaniyat etnik jihatdan juda yaqin odamlardir 2016 yil 27 oktyabrda sochidagi valday xalqaro munozara klubining yakuniy yigilishida aholini alkogolizmga aylantirish bo'yicha qizgin serqirra ishlarni davom ettirish zarur bu ham tarbiyaviy ish bu ham ommaviy axborot vositalarining ishi bu ishda işte bizni qo'llab quvvatlashingizni juda so'rayman bu bizning ishimizning juda muhim sohasi va mamlakatimizdagi demografiya kop jihatdan bunga bog'liq umuman olganda bu siz bilan hamkorlikdagi faoliyatimizning asosiy yo'nalishlaridan biridir yillik katta matbuot anjumani yigirma uch o'n ikki ikki aqshning amaldagi ma'muriyati va demokratik partiyasi rahbariyati barcha muvaffaqiyatsizliklarni tashqi omillarga boglashga urinmoqda shu munosabat bilan menda savollar va ba'zi mulohazalar bor bilamizki demokratik partiya nafaqat prezidentlik saylovlarida balki respublikachilar kopchilik bo'lgan senatga respublikachilar kopchilik bo'lgan kongressga saylovlarda ham maglub bo'ldi bu Bo ham bizniki mening ishimmi keyin 17 asr ibodatxonasi xarobalarida ziyofat uyushtirishdi biz cherkovni ham buzib tashladikmi ma? yillik katta matbuot anjumani yigirma uch o'n ikki ikki ming yil j katmor 46. olti kanali langari janob prezident men buni aniq aytmoqchiman siz va rossiya hukumatı hech qachon aqsh saylovlari natijalariga ta'sir o'tkazishga harakat qilganmisiz va buning isboti topilmaydi v putin bir kuni reygan soliqlarni muhokama qilar ekan amerikaliklarga yuzlanib lablarini oqib yoq dedi arktika dialog hududi xalqaro forumida o'ttiz butun oh uch ikki giyohannesson qirq yetti islandiya prezidenti islandiya biz nafaqat finlargina emas balki sovuq yigitlarmiz menimcha chegara uzunligi va davlat qudrati jihatidan bir biridan juda farq qiladigan davlatlarning prezidentlarini topish qiyin islandiya orolda joylashgan kichik davlat bizning oz armiyamiz ham yo'q v putin yordam giyohannesson ba'zida kichik bo'lish unchalik yomon emas arktika dialog hududi xalqaro forumida o'ttiz butun oh uch ikki zerikarli qizlar 48 oyda, 2017 yil aprel oyida aqshning suriyadagi harakatlarini sharhlash 2017 yil 11 aprelda italiya prezidenti Sergio mattarella bilan uchrashuvdi. men yevropa yetakchilari qatorida emasman hech bo'lmaganda ular bunday deb o'ylamaydilar sankt peterburg xalqaro iqtisodiy forumida fevral 6 yigirma o'n yetti yil aytgancha biz prezident trampdan minnatdor bo'lishimiz kerak bugun moskvada hatto qor bor edi deyishadi lekin bu yerda yomg'ir yog'di va sovuq endi siz hamma narsani unga va amerika imperializmiga yuklashingiz mumkin ularning hammasi aybdor lekin biz buni qilmaymiz sankt peterburg xalqaro iqtisodiy forumida fevral 6 yigirma o'n yil barmoq izlari nima tuyoq izlari aytaylik shoxlar qaysi bu kimning izlari ip manzillar hatto ixtiro qilinishi ham mumkin 49. rossiya hakerlarining aqsh prezidentlik saylovlariga aralashuvi haqidagi da'volarga javoban sankt peterburg xalqaro iqtisodiy forumida fevral 6 yigirma yil ayol prezident bo'lishi mumkinmi ehtimol ayol bizning muammolarimizni eng yaxshi tarzda hal qila oladi to'g'ridan to'g'ri liniya iyun o'n beshinchi yigirma o'n yetti men ham odamman men ham aldanaman lekin men buni ko'rganimda ham o'zimni bezovta qilmayman reaksiya qilishdan oldin men har doim birinchi navbatda qarayman buning sabablari nima odam nimani xohladi lekin men buni unutmayman tog'ridan to'g'ri liniya iyun o'n beshinchi yigirma o'n yetti ishonamanki biz prezidentlik va hukumat darajasida konstruktiv kun tartibini taklif qiladigan odamlar bilan muloqot qilishimiz mumkin va agar odamlar faqat o'zlariga e'tibor qaratmoqchi bo'lsa bu qiziq emas ellik amerika jurnalistining savoliga javob nega putin muxolifatchi aleksey navalniyning ismini aytmayapti gamburgda yigirma matbuot anjumani avgust sakkizinchi yigirma o'n yetti <plausible>. avstriyani avstraliya bilan aralashtirib yuboradigan odamlar bilan muloqot qilish qiyin bu haqda hech narsa qilib bo'lmaydi aftidan bu amerika isteblishmentining ma'lum bir qismining siyosiy madaniyati darajasi amerika xalqi amerika xalqi amerika haqiqatan ham buyuk davlat va buyuk xalq agar ular siyosiy madaniyati past darajada bo'lgan shuncha ko'p odamlarga toqat qila olsalar vladimir putinning bridj sammiti yakunlari bo'yicha ikki ming o'n yetti yil oh to'qqiz oh beshdagi matbuot anjumani esimda mamlakatimizda ermitaj direktori o'rinbosari tergov ostida madaniyat vaziri o'rinbosariga nisbatan tergov harakatlari olib borilmoqda xo'sh endi nima bo'ladi hamma madaniyat sohasida ishlagani uchun ozod qilinishi kerakmi yoki nima 51. rejissyor k serebrennikov ishi haqida vladimir putinning britj sammiti yakunlari bo'yicha 2017 ming o'n yetti yil oh to'qqiz oh beshdagi matbuot anjumani kitobni royallib tom bepul elektron kutubxonasidan yuklab olganingiz uchun tashakkur ts royallib tom kitob haqida sharh qoldiring hitps royallib tom tommen putin vladimir prezidenti samom raznom hitml muallifning barcha kitoblari hittips royallib tom odhor putin vladimir hitm eslatmalar eslatmalar bir terrorizmga qarshi kurash va boshqalar eslatma tahr ikki yevropa va osiyo uch gap kursk suv osti kemasi haqida ketmoqda tort bu jinoyatchilar haqida edi 5. bu VA gusinskiy haqida 6. v 'a Yakovlev, sankt peterburg gubernatori 7. bu rus generallari haqida 8. garbiy ofshorlarda jamlangan rus pullari haqida 9. yevropa ittifoqidagi kabi 10. putin haqida kitoblar haqida 11. iroqning rossiya qarzlarini hisobdan chiqarishi haqidagi savolga javob 12. davlat rahbari haqiqatda nima qilishni xohlaydi lekin qila olmaydi degan savolga javob 13. uch kalining rad viloyatini qarzlar uchun sotish to'g'risida 14. tort 10 yil ichida 2 baravar oshirish mumkinligi haqidagi savolga javob 15. saddam husayn taqdiri 16. yagona iqtisodiy makon to'grisidagi bitimning imzolanishi sirga qaytishni anglatadimi degan savolga javob o'n yetti bu amerika vizalarini berish haqida o'n sakkiz iroqdagi ko'p millatli kuchlar haqida o'n to'qqiz rossiyaning jistga a'zo bo'lishi to'g'risida yigirma kiyoto protokoli haqida yigirma bir yukas haqida yigirma ikki tarix darsliklari haqida yigirma uch yukos ishi munosabati bilan rossiyada diktatura rejimining shakllanishi haqida 24. jurnalistning rossiyada so'z erkinligi bilan bog'liq muammolar bormi va ular qayerda ko'proq poytaxtdami yoki viloyatlardami degan savoliga javob u ommaviy axborot vositalarini ushbu iboraga muvofiq harakat qilishga taklif qildi 25. besh katta sakkizlik yetakchilarining shaxsiy munosabatlari haqidagi savolga yigirma gap eronga qarshi sanksiyalar ehtimoli haqida bormoqda yigirma yetti lm zeleniy ikki direktori yigirma sakkiz litvinenko ishi bo'yicha andrey lugovoyni ekstraditsiya qilish uchun rossiya federatsiyasi konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritish taklifi bilan chiqqan britaniya rasmiylari haqida yigirma to'qqiz putin xillari klintonning uning ruhi yo'qligi haqidagi bayonotiga izoh berish so'roviga javoban aytdi o'ttiz u hech qanday denominatsiya bo'lmasligiga kafolat beradimi degan savolga javob beradi 31. u alina kabayevaga uylanmoqchiligi haqidagi mishmishlarga izoh berib 32. Fox News boshlovchisi Shepard Smithning amanda kokoyeva bilan suhbati davomida o'zini tutishi haqida 33. ukraina uchun rossiya gazining narxi haqidagi savolga 34. markaziy bankning rublning sekin devalvatsiyasi bo'yicha togri strategiyasi haqida 35. besh mixail saakashvili va viktor yushchenko o'rtasidagi uchrashuv haqida saakashvilining galstugi bilan bo'lgan voqeaga shama qildi o'ttiz olti gap shundaki rossiyada xoinlarni maxsus xizmatlarning sobiq xodimlarini yoq qilish bo'yicha buyruqlarni bajaradigan maxsus kuchlar yo'q 37. yetti o'sha paytda d medvedev o'ttiz aqsh haqida 39. to'qqiz rublning xorijiy valyutalarga nisbatan qadrsizlanishi haqida 40. yirik kompaniyalar rahbarlarining ish haqi to'g'risida 41. Pyotr petr poroshenkoning Qrimni ukrainaga qaytarish talabi haqida 42. boris nemsovning oldirilishi haqida 43. uning nomzodini 4 prezidentlik muddatiga ko'rsatish imkoniyati to'g'risida 44. musiqachi sergey roldugin tilga olingan panama hujjatlari ni sharhlab qirq ukraina bilan munosabatlar haqida 46. olti kanalida langar 47. islandiya prezidenti 48. 2017 yil aprel oyida aqshning suriyadagi harakatlariga izoh berish 49. rossiya hakerlarining aqsh prezidentlik saylovlariga aralashuvi haqidagi ayblovlarga javoban ellik amerikalik jurnalistning putin nega muxolifat yetakchisi aleksey navalniy ismini aytmayapti degan savoliga javob ellik bir direktor k serebrennikov ishi bo'yicha